Har doimgidek yengilliklarni eng zo'ri Santinonda ko'rishingiz mumkin. Yana bitta новинка набор imiz, 6 kishiligi, 47 ta predmet chiqadi. Mana, качество larni o'zinglar ko'rib baho berishinglar mumkin. Набор larda kosa piyolalari ham 6 ta 6 tadan, shunaqa узор lari bo'rtib ishlangan, taglarida brend печать lari ham tushirilgan bo'ladi. Bu набор imizda сервировка tarelkasi ikki xil размер da, 6 ta 6 tadan. Mana, qaranglar, gullari ham judayam chiroyli. Bemalol посудомойка da ham, микроволновка da ham ishlatsanglar bo'ladi. O'zini ko'rinishini va sifatini o'zgartirmaydi. Undan tashqari shunaqa объемный choynagidan, ikkita ovalidan, oltitadan чашка блюдца sidan bo'ladi. Qaranglar, чашка larni formalari ham judayam chiroyli formalarda qilingan. Undan tashqari hech qaysi, bilasizlar, набор larda салатница oltita bo'lmaydi. Bu набор imizda салатница lari oltitadan. Bemalol sizlar ko'rsatilgan nomerga yoki личка ga aloqaga chiqib, onlayn ham заказ qilishinglar mumkin. Santinoda har doimgidek eng zo'rlari.